Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi ko'chmas mo'chimiz Urganch shahrining markazida Ditski Bonisani yanında 5 qavatli binoning 4-qavatida 2 xonali. Xonalar alohida. Hojatxonasi, bonisi, sanusi hamma narsasi alohida barcha jihozlari bilan kanalimiz hurmatli obunachilari. Yana girgandan bu yerda prixoshkasi, meni xonalar alohida yerini prixoshkalar ham katta qilib bo'ladi. Bu yanımız spannisi. Konditsioner, shkafka hamma narsa bor. G'olib palas hamma narsasi tayyor sho'da. Oynalari plastik aqua. Ditski bonisani yonidan kirib kelinsa, yaqin bo'ladi. Qalabok tarafdan kirib kelsa ham bo'ladi. Bu ham normal kanalimiz hurmatli obunachilari. Bu xona nima deydi, bu domimiz o'zi 5 qavatli, shuni 4-qavatida ustunda yana bir kvartiralar bor. Tak, bu yanımızda bir xonasi, ya'ni mehmonxonasi. Alohida otopleniyasi bor. Bu jihozlardan e'tibor qilingan, hamma narsasi turibdi shuda. Endi ko'p odam olib turib ijara qo'yib qo'ymoqqa bo'ladi. Hozir ijarachi o'tiribdi. O'zi davom etib o'tiraveradi. Xalosingizlar, kelishsangizlar joyni ustunda kelishiladi. Bu yanımızda yana saunzeli. Gaz, svet, suv, transport hech qanday muammosi yo'q. Alohida otopleniyasi ham bor. Bu yanımız saunzeli. Tak, biri oshxonasi bo'lgan, oshxonada 6 metrlik zakrytый balkonga ko'chirib qo'ydilar. Sak, yana xolodilnik ham bor ekan bu yerda. Xolodilnik ham bor, areston, alohida otopleniyasi, ishqilib hamma narsasi tayyor joyin. Xohlasangizlar, to'g'ri bizdan yashab ketaverasizlar. Bu yanımız zakrytый 6 metrlik zakrytый balkon, hammilari aqua plastik oynalari, eshiklar demir eshik kirgandan shundan bir 2 xonali, alohida 2 xonali kvartira 4-qavatda, 5 qavatli binoning 4-qavatida. Bu joyimiz narxini ekranga yozib qo'yamiz, telefonimizni kutib qolamiz.